Jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudida avto 60 oy mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari va mas'ullari ustidan ochilgan jinoyat bo'yicha sud hukmi o'qildi. Sudlanuvchilarga jazo tayinlanib, jabrlanuvchilarga yetkazilgan zarar undiriladigan bo'ldi. Mazkur jinoyat ishi sudga 2020 yil 10 iyul kuni kelib tushgan. Ish bo'yicha to'liq sud tergovi o'tkazildi. Ishni ko'rish muddati ketma-ket 3 marta surildi. Shuningdek, ish sudda ko'rilayotgan vaqtda yana 1128 nafar fuqaroning pullarini egallash bilan bog'liq yangi jinoyat ishi kelib tushgan. Sudning 2021 yilning 11 yanvar kunidagi ajrimiga asosan barcha jinoyat ishlari birlashtirildi. Jabrlanuvchilar sonining ko'pligi inobatga olingan holda sudlar respublikamizning barcha viloyatlarida o'tkazildi. Jami 9300 nafar jabrlanuvchi va guvohlar so'roq qilindi. 29 mart kuni avto 60 oy mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari va mas'ullari jami 5 kishiga sud hukmi o'qildi. Kompaniyaning mas'ullaridan biriga 4 yil 11 oy ozodlikdan cheklash, qolganlarga esa 6 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi berildi. 28 million pul to'laganman avto 60 oylikka. Tex pasport menda uyida yotibdi. Mashina bilmayman qayerdaligini. Hozir nima qilishim kerak? Qayerga murojaat qilishim kerak? Pulni to'lashim kerakmi yoki pulimi qaytarib beradimi? Shuni aniqlik kiritmoqchiman shunga. Menga problema, ya как бы 10 millionov zaplatil. Men 10 million to'lagan edim va u bilan kelishgan edik. Mana deyarli 2 yil bo'ldi. Hech o'zgarish yo'q. Voqea davom etib kelmoqda. Menga uning 8 yilga ozodlikdan mahrum etilganligining qizig'i yo'q. Menga pullarim qaytsa bo'lgani. Shuncha vaqt kutdim, yana 3 oy kuta olaman. Bu mening fikrim emas, shu yerda turgan hammaning fikri. Agarda u 3 oyda pullarimni qaytarmasa, 8 yilga qamalib ketadi. Jinoyat ishi bo'yicha 17067 nafar shaxsga nisbatan 54 milliard so'm zarar hisoblanib, hukm e'lon qilindi. Bundan tashqari, avto 60 oy mas'uliyati cheklangan jamiyatining hisob raqamiga fuqarolar tomonidan 486,087,029 so'm to'langani aniqlandi. Sud hukmiga ko'ra, avto 60 oy mas'uliyati cheklangan jamiyati bosh ofisi Farg'ona va Samarqand viloyatlarida joylashgan ofislardan olinib, xatlangan mol-mulklar jabrlanuvchilarga yetkazilgan zararni qoplash uchun taqsimlanadigan bo'ldi. Avtomashinalarning 100% pulini to'lagan 66 nafar fuqaroning avtomashinalariga qo'yilgan taqiq olib tashlanadi. Boshqa 75 ta avtomashina pullarini to'lamagan fuqarolardan bo'lsa, boj to'lovlarini chegirib tashlangan holda qolgan pullar undirilishi belgilandi.